Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqaro muhofazasi institutida kuz-qish mavsumi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish muammolari va ularning yechimlari mavzusida respublika ilmiy amaliy anjumani o'tkazildi. Anjumanda bir qator vazirliklar, ilmiy tadqiqot institutlari hamda oliy ta'lim muassasalarining yetakchi olimlari ishtirok etdi. Ular tomonidan ko'p qavatli uylar va ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish mavsumiga tayyorlash, favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha tadqiqotlar, mavsumda energiya ta'minotida uzilishlar bilan bog'liq vaziyatlarni bartaraf etish ishlari hamda sohada olib borilayotgan ilmiy izlanishlar, yangiliklar, dolzarb muammolar va ularning yechimlari haqida fikr bildirdilar. Kuz-qish mavsumi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish, mavsumni betalofat o'tkazish bo'yicha shaxsan muhtaram prezidentimiz joylarga chiqib, olib borilayotgan tadbirlar bilan tanishib, bajarilish kerak bo'lgan dolzarb vazifalarni ilgari surmoqdalar. Aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish kompleks xarakterga ega. Bu sohada chora-tadbirlarni kuchaytirish bilan birgalikda har birimizdan jamiyatdagi ayniqsa ziyoli qatlamdan ilmiy ishlanmalar, zamonaviy texnologiyalarni yaratishni taqozo etadi. Tadbirda sohaning yirik olimlari, mutaxassislari olib borilayotgan tadqiqotlar, ilmiy yangiliklar, dolzarb muammolar va ularning yechimlari bo'yicha fikr almashdi. Tadbir davomida ishtirokchilar yosh ilmiy izlanuvchilar tomonidan favqulodda holatlar yuz berganda zarur bo'ladigan ilmiy ishlanmalar ko'rgazmasi bilan yaqindan tanishdilar. Bu robotimiz favqulodda vaziyatlarda inson kirish qiyin bo'lgan joylarga kirish uchun mo'ljallangan. Asosiy vazifasi bu robotimiz ma'lumotlarni oladi. U yerda qanaqa texnik kirgiza olamiz. Shu olingan ma'lumotlardan kelib chiqqan holda bu robotimizga qo'shimchalari mavjud. Shu qo'shimchalarni qo'yib kiritishimiz mumkin. Bu robotimiz oddiy g'ildirak yoki oddiy gusinisi yurolmaydigan joylarda yura oladi. Zinapoya bo'lsa zinadan chiqib keta oladi. Notekis holatlarda ham bemalol yura oladi. Uchrashuv yakunida ishtirokchilar tomonidan tegishli chora-tadbirlar belgilanib, kelgusida qilinishi zarur bo'lgan ishlar kelishib olindi.